assalomu alaykum kodiz uchun maxsus hayberne darslariga xush kelibsiz yana bir marta assalomu alaykumlar sizlarni haybernet darslarda ko'rib turganimdan bog'yatda xursandman bugun sizlar bilan xudo xohlasa cori interfeys haqida gaplashamiz demak o'tgan darslarda sizlar bilan session interfeys haqida gaplashgan yani, edik mana bu yerda adashmasam maqolasi bor edi session interfeys va session interfeysdagi metodlarni ko'rib chiqqan edik va har bitta metodga namunalar qilib buni yaxshi o'rganib olgan edik bugun xudo xo xohlasa shu qri interfeysini ko'rishimiz kerak umuman oladigan bo'lsak sizlar bilan shu darsgacha query interfeysini o'zini ko'rdik u bilan e, query interfeysi yordamida qri jo'natishlarini e, qri qrni ishga tushirishni unga parametr qo'shishlarini ko'rib chiqqan edik bugun ham shu o'sha metodlardan qisqa tarzda bir -ba çikip, bir ko'rib chiqib ularni bir tanishib o'tib olsak bo'ldi va shuning bilan qr interfeysini mavzusini tugatib qo'yveramiz ya'ni bu mavzuga qaytib kelmaymiz va biz keyinchalik boshqa interfeys boshqa klasslar bilan ishlashni davom ettiramiz demak q qr obyekti orqali sql yoki hech ko'rinishda ko'rinishida yozilgan qrlarni ma'lumotlar bazasiga jo'natish mumkin ya'ni oddiygina qilib aytadigan bo'lsak shu qer interfeys orqali habarnetda ma'lumotlar bazasiga ya'ni databasega qr jo'natishimiz mumkin bo'ladi hop oh, undan tashqari cor e, interface orqali shu qoridagi o'zgaruv e, query ga e, e, qiymatlarni joylashtirishimiz mumkin ya'ni neet parametrlari bor edi sizda bo'lsa ya'ni da biz o'zgaruvchilarni yozib ketardik va shu o'sha o'zgaruvchilarga qiymatlarni joylashtirishimiz mumkin oddiygina da aytadigan bo'lsak prepe statement degan tushuncha bor edi shu SQL query ga e, qiymatlarni qo'yish uchun ishlatilar edi va biz ham o'sha e, qor interface orqali o'zgaruvchilarga yoki shu bu ishga tushishi kerak bo'ladigan o'zgaruvchilarga qiymatlarni qo'yishimiz mumkin bo'ladi va hokazo o'ylaymanki tushuntirib bera oldim nimagadir shu sal a energiya yetishmayapti bilmadim hali endi uyg'onyapti odam lekin ancha bo'lganda uyg'onganimizga gə. sal ozgina energiya yetishmayaptida xullas darsimizni davom ettiramiz kayfiyatni ko'taringi qo, kayfiyatda darsimizni xudo xohlasa davom ettiramiz mavzu juda ham oson biz sanat, hamason, gemiz, bu narsani уже hammasini ko'rib bo'lganmiz ishlatib bo'lganmiz oddiygina shu metodlarni yana bir marta ko'rib chiqsak bo'ldi demak birinchi navbatda execute update degan metodi bor execute update metodi bizda insert update delete kabi qrilarni shu ishlatish uchun ya'ni ishga tushirish uchun ishlatiladi va u bizga shu berilgan qrini berilgan qri e, ta'sir qilgan qatorlar sonini int ko'rinishida return qiladi keyingar mana e, mana bu joyda shu bizda gid yozilganmikan mana shu joyda yozilmagan ekan man o'zim yozib qo'yaman ha mana bu joyda ekan mana ho'p xullas mana shu gidga kirsak hozirgi ko'radigan namunani siz olib o'sha namunani kodlarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi ammo man hozir proyektni ochib olib sizlarga o'sha namunani bitta tushuntirib bersam demak oddiygina mev projekt ochilgan unga dependenslar qo'shilgan mana bu kerakli qo'shilgan siz o'ziz o'sha o'zizdagi versiyani ya'ni oxirgi versiyarni o'ziz qo'shib qo'yaverasiz agar sizda gredel bo'lsa gredelga bosib o'sha netn va post driverni xonalarni qo'shib qo'yishingiz mumkin bo'ladi hop undan keyin bizda oddiygina konfiguratsiya qilib qo'yganmiz oddiy sodda chirib ketayotgan mana bu konfiguratsiyamiz buni sizlar bilan ancha darsdan beri yozib kelyapmiz va bo'ldi и bizda yana student instit bor ekan student nt klassimiz bor buni ham million marta ko'rganmiz bu o'sha nimani ntni shu namuna sifatida hozir ishlatyapmiz va unda shu tegishli getter setter va tostring metodlari yozib qo'yilgan va hokazo bo'ldi endi men metodda oddiygina insert insert metodi chaqirib qo'yilgan boshidan buni o'chirib qo'ysak ham bo'laveradi bu insert metodi bizda shu e, qrigayani e, data bezga studentlarni insert qilib beradi va bundan maqsad mana shu ma'lumotlarni e, qolgan metodlarda ishlatish bo'ladi va hokazo man to'g'ilab olmagan edim boya yoqib qo'ydim hech nan olsam Oh, postgresql o'n to'rtinchi versiyada ishlatyapman işte, siz o'zingiz oxirgi versiya bo'lsa shu versiyani ishlataverasiz va bizda mana tebl yo'q ekan bor yo'g'i ikkita uchta te bor ekan mana shu tebl mana shu databez manda o'sha mana bu darslarni yozish davomida ishlatayotgan databezm hisoblanadi studen qatar xat yozdim ha ha from qolib ketibdi from student deb qo'ysam mana manda 'sha that... yettita yettita emas beshta student bor ekan idlari har xil xullas bular ancha muncha o'zgartirilgan edi darslar davomida bizga ularni ahamiyati yo'q endi e, demak sizlar bilan hozir mana bu metodni ko'rsak e, update metodini ko'radigan bo'lsak hop update abdete hozir mana man update degan bitta metod yozib qo'ydim и e, o'shani test sifatida ishlatib ko'ramiz demak idisini beryuboamiz idc, IDC deylik beshga teng bo'lgan studentning nemini mazgi jonga o'zgartirmoqchimiz keyingla bizda hozir ids beshga teng bo'lgan s da, data bezdan qaraydigan bo'lsak mana matik, mana bu ekan toshma ekan mana toshmatni mazgijonga mazgibek mazgibek besh vali toshmatni deylik o'sha mazgijonga o'zgartiryapmiz hop и metni chaqirdik demak mana shu metodimizga ikkita qiymatlar keldi biz oddiygina bu yerda o'sha konfiguratsiya qilishni boshladik se faktoni yaratdik va sesion yaratib qo'ydik hop buyog'i уже oddiygina kodlar buni bu kodlarni sizlar bilan million marta ko'rganmiz o'shag uchun man bularni maydalab tushuntirib o'tirmayman ho'p i oddiygina shu qur yozishimiz kerak bo'ladi abdet qr yozyapmiz student abdate set name falonchiga where id teng falonchiga deb qo'ydik ya'ni nemi mana shu qiymatga o'zgartir idsi mana bunga teng bo'lgani dedik hop biz hozir abdet cor ishga tushiryapmiz abdet corda jigarlar update queryimiz bizda transactionni ichida bo'lishi kerak ya'ni kre uh, uh, query ya'ni insert query update query va dret rlar barchasi transaktionlarni ichida yaratilgan bo'lishi kerak session tochka begin transaction deymiz va oxirida mana bu joyda commit deb qo'yishimiz kerak bo'ladi и demak oddiygina abdet query yozildi uh, и mana bu sessionni create query uh, metodi orqali biz bitta query yaratib oldik va mana bu joyda bizni yozishimiz shart emas hozir mana holat bo'yicha mana o'zini yozib qo'ysak ham bo'laveradi mana shu yozilgan eskoni berib yubordik ho'p queri interfeysi bizda sessionning kredi query metodi orqali yaratiladi hop kred o'zi o'zini nimasi bor cred query degan metod bor va creat nativ query degan metod bor mana query bor nativ bizda Named query bor o'zi cred bo. uh, bo. queri bor kred nativ qri bor kred nemit qri bor hozir bizlar sizlar bilan osha kred uerini o'zini ko'ryapmiz lekin bizda xudo xohlasa hali nativ qurini o'zini ham ko'ramiz va undan tashqari nemit qurni o'zini ham ko'ramiz ular alohida alohida ko'riladigan narsa va ularni barchasi bizga shuqri metodini interfeysini rer qiladi demak qerini yaratish uchun sessionni o'sha tegishli metodiga murojaat qilishimiz kerak i or yaratib oldik demak qorga mana shu string berildi buni hozir kattalashtirib yuboraylik katta bo'lib ketsam bo'lmaydi va o'sha qerga parametrlarni joylashtiryapmiz biz hozir mana bu joyda neymet parametrlardan foydalanganmiz ya'ni bizda mana bu metodimiz bor edi mana set parametr degan metod bor qrni bu set parametr metodi qridagi parametrlarni o'rniga qiymatlarni set qilish uchun ishlatiladi ya'ni mana bu ikkita точка nemni o'rniga mana bu joyda yozib qo'yibmiz tochka nm o'rniga mana bu metodga kelgan nemni joylashtir mana buni o'rniga mana mana shuni o'rniga mana bu yerda yozib qo'yilgan id ni joylashtir deb yozib qo'yganmiz va bu bizda neymet parametr bo'ladi demak o'sha neymet parametrlari o'rniga tegishli qiymatlarni joylash uchun biz set parametr metodidan foydalandik va query update metodini chaqirdik va natijada mana shu qrmz bizda hozir ishga tushadi va mana bu result setda berilgan query ta'sir qilgan xatorlar soni chiqadi ya'ni berilgan qori deganda de aynan mana bu queri nazarda tutilyapti ya'ni aynan mana shu quri va hokazo o'ylaymanki bu tushungansiz keyin bismillah deb buni ishga tushiramiz va natijani ko'ramiz demak sizlar bilan bugun ikkita ko'rdik execute query va yani, execute update ne nemit, nemit parametr ko'rdik set parametr paramemetodni ko'rdik set parametr metdini boshqacha ko'rinishi ham bor buni ham hozir sizlar bilan tirsillatib ko'rib tashlaymiz ho'p mana bizda mana bu alter tabld ya'ni teblim o'zgarganligi uchun shu narsani chiqarib berdi bu sizda chiqmasligi mumkin va mana bu ko'rinishga tushdi ya'ni mana shu studentning nemini abdit qildik idsi falonga teng bo'lgan studentni nemini audit qildik va data biz e, hozir selik qiladigan bo'lsak mana bizda mazgijon bo'lib qoldi toshmatdan mazgijonga o'zgartirdik va hokozo o'ylaymanki buni tushundingiz endi qaranglar set parametr metodini e, mana bu yerda string va obbek oladigan nimasini ko'rinishini qilgan edik hozir bizda mana bu joyda string va obek oladigan metodiga murojaat qilyapmiz mana mana shu metodga murojaat qilyapmiz ammo set parametrini bizda boshqa bitta nimasi bor yo'llari bor ekan buni bularni даже ishlatmaganman op и mana bu ko'rinish bor position va shu qiymatni berib yuborish metodi bor ya'ni position deganda de, biz mana bu joyda adashmasam bunday qilib qovusni yozib turib birni yozib qo'yamiz va mana bu joyda deylik e, qovusmas mana bu опро e, ya'ni so'roq belgisini yozib ikki deb qo'yamiz ya'ni biz qiymatlar e, qo'yilishi kerak bo'ladigan joylarga tartib raqam bilan yozib ketamiz masalan bir dedik ikki dedik uch dedik hokazo hokazo ketaveramiz va mana bu joyda aytamiz oshna birinchi o'sha pozitionga ya'ni birinchi qiymat qo'yilishi kerak bo'ladigan joyga nemi joylashtir dedik va shuning bilan biz mana shu so'roqcha birni o'rniga mana bu nem degan qiymatni joylashtirdik endi mana bu joyda dei so'roqcha ikki desak so'roq ikkini o'zi ikki desak ya'ni ikkinchi pozition ya'ni mana bunga o'sha idni joylashtir dedik bu yerda muhim joyi so'roqcha yashu so'roqcha bo'lishi kerak va mana bularni tartib raqami bo'lishi kerak hop bu ham shu ishlaydigan usuli adashmasam bu unchalik tavsiya etilmaydi ishlatishga lekin ishlatsa bo'laveradi asosan shu nemit parametrlardan foydalangan ma'qul deyiladi hop endi kelinglar mazgijonni mazgibek bor edi обратно toshmatga o'zgartirib qo'ysak ya'ni mazgibekni обратно toshmatga o'zgartirib qo'ysak va bismilloh deb ishga tushirsak demak mana shu berilgan qiymatlar bizga mana bu tegishli o'zgaruvchilarga qo'yiladi ya'ni oda tegishli joyga qo'yiladi va mana bizda abdat cor yaratildi va bir chiqdi ya'ni bizde, orge, va, mana shu cori bizda bitta qatorga ta'sir qildi va ishlatib yuborsak mana bizga ya'ni mazijoi xullas toshmatga aylantirib qo'ydi qaytarib va hokazo demak set parametr metodini ham ikkita ko'rinishi bor va shu ikkita ko'rinishni sizlar bilan ko'rib chiqdik endi mana bu yerda aka ko'rinish chiqdiku desangizlar ular ham ishlatilishi mumkin masalan mana bu joyda parametr deb bir nechta parametrlarni birdaniga berib yuborish mumkin ekan hozir masalan mana bu metodda aynan parametrlarni birma bir berib yuborilyapti mana məsəl, bu joyda esa shu parametrlarni optim qilib berib yuborish mumkin ekan mana masalan set parametrda biz mana bu joydan birma bir joylashtirgan edik mana bu metod orqali esa parametrlarni shu evayu sifatida optim qilib berib yuborish imkoni mavjud ekan va hokzo o'ylamanki buni tushundingiz i narsasi yo'q edi vaqtimiz ham ancha bo'lib qolibdi s u videoni tugatsak ham bo'laverar ekan a endi keyingi darsda sizlar bilan xudo xohlasa yana shu ko'r interfeysda boshqa metodlarni o'rganishni davom ettiramiz demak videoga albatta like bosamiz kanalga a'zo bo'lish esingizdan chiqmasin hozirgi ko'rib turgan video darslarni to'liq versiyasini video habdan topishingiz mumkin bo'ladi demak keyingi darsda ko'rishguncha xayr omon bo'ling va har doimgidek don't be silly and develop your brain